assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari akalar sotiladigan o'ta udar g'unajinlar bor e, rossiyadan kelgan rossiyskiy semental deyishdi işte, sementallar bor omaleykin um ohim baqadigan narsalar ekan bo'ylari biru o'nga yaqin arqalari hamma yo'g'i joyida eslatib o'tamiz sanamiz bugun 28 noyabr 2023 yil hafta kuniga bugun seyshanba bo'ldi mana bularni qaranglar man kunini aytib qo'ydik arqalari pachka lekin bularni rosa baqadigan joylari ekan to'g'risi onalari bor hozir bir chekkadan tushuntirib o'taman bularni bolalari endi to'g'risi katta bo'lib qolgan hozir doktorimiz kelmadi shuning uchun bolalarini sotib turamiz enalarini ham qiziqqanlar bo'lsa enalarini ham sotamiz qa kallalarini mana rosa baqadigan bo'liq narsalar oma lekin yeb ichishlari o'ta xo'ra ekan selyoz bormi nima bo'lsa solaverarkan mana manosi kattaroq lekin ancha enliroq bularni pulini akalar olti million uch yuz mingdan dedik o'zi aslida olti million uch yuz mingga ham arzon narsa baqaman degan odamga bular yomon tez katta bo'ladi ham go'shtor bo'ladi bular ko'pchilik bilsa kerak nihoyatda go'shtor bo'ladi bular 6 million 300 mingdan bitta xashaki bo'zaikka qiziqqanlar bo'lsa 10 niga olib tashab qo'ysa nihoyatda zo'r bo'ladi mana ham mana to'g'risi bizning uydagi nuftalar tushmadi kallasiga sig'madi endi nuftalarimiz kichkina bo'lsa kerak ana uchun bo'ynidagilar video qilyapti mana. jup olaman degan odamga g'unajinni haqiqiy go'sh go'sht E aqirb mol qilaman desa ham bo'laveradi oyoqlari man, tuyoqlari man, mana haqiqiy mana tuyoq deydi an mana qarang hali e, to'rt oylik besh oylik bo'zeklar g'unajinlar orqalari pachkalar olti million uch yuz mingdan jup olganga o'n ikki yarim million so'm kami bor dastavkasini qo'shib aytyapman ko'pchilik yo'l yo'lkira beramizmi yo'q yo'l kirasi ichida uylarga yetib borish ichida olti million uch yuz mingdan jupiga o'n ikki yarim million kami bor ozgina kelishtirib beramiz mana mana arqalari mana haqiqiy go'sht yo'nalishi bo'yicha bola yo'nalishi bo'yicha так endi onalariga shunday to'xtalib o'tib ketamiz <laughs> bu onalari hozir to'g'risi e, manosi to'rt oy degan tekshirilgan yo'q to'rt kuruk lekin suti bor ekan yuvoshliklari yuvosh taglari mana oq yelin endi bular hozir to'g'risi pardozi bo'lgani yo'q manosi lekin aniq anak... bolasi tegyap yetti yarim oylik bo'g'oz manaoziman mana yetti yarim oylik aniq bo'g'oz gap so'z yo'q bunisi olti kurak bularni keyin obzoр qilib beraman qiziqqanlar bo'lsa bularni ham bemalol savdo qilsa bo'laveradi bularni misol to'g'risi xoram aralashtiribmiz doktorimiz kelsa toный ko'rib keyin aytamiz bunisi kattaroq mana уже bilinib turibdi manusi to'rt oylik suti bor dedi endi to'g'risi soqqanimiz yo'q umuman taglari zo'ru xudo xohlasa buni buni bolasi narigi chekkadagi manauni bolasi manau birinchidagi bolasi mana qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqib onalarni narxi chiqqani yo'q bolarni narxini chiqardik qiziqqanga sotaveramiz ena bola ham sotaveramiz mana zag'dan ko'rsataman mollarni rossiyskiy sementallar degani shular ekan endi to'g'risi ko'p molni ichidan tanlab oldik bizga yoqqani shu bo'ldi bo'ladigani ichida portlata adresimiz andijon viloyati marhamat tumanida nomerimiz to'qsonlik ikki yuz besh yigirma bir yigirma sakkiz bo'ylarini salkam biru o'nga olaverasizlar ozgina kam chiqdi endi metr qani ekan metrimizni tak mana 108 yerda turibdi 108 109 biru to'qqiz bunday qilsak biru yetti так bunday qilsak an anaqa xullas u ko'rdinglar akalar nomerimiz to'qsonlik ikki yuz besh nomerga bemalol telefon qila olasizlar telegram whatsapplar ishlayapti sog' bo'linglar salomat bo'linglar